jarayonidagi yana bir qulayliklardan bittasi shaxsan o'zim ishlatadigan. Mana shu ishlatadigan klaviaturam bo'lsa, klaviaturada sonlarni, ya'ni o'sha to'rt burchak bo'ladimi, boshqa biron bir aniq sonlar yozganimda har doim mana shu qismidan foydalanaman va kompyuterdagi tilimiz ingliz tili holatida turganda ko'pincha mana shu nuqtani bosganimizda bizda virgul chiqadi va sonlarimiz aniq yozilmaydi. Ana o'sha narsani to'g'irlash uchun biz panel upravleniyaga kirib, undan regionalni standarti degan mana bo'limi bor, o'shanga kiramiz. Kirganimizdan keyin o'sha formatni ichida dополнительный параметры degan joyiga kirib, ana shu birinchi turgan joyida ko'pincha virgulda turgan bo'ladi. Buni o'chirib klaviaturadan mana shu nuqtani bosib olishimiz kerak bo'ladi. Nuqtani bosib, применить qilib bundan chiqamiz va maxni bitta o'chirib yoqib, misol uchun o'chirib yoqqanimizdan keyin o'sha o'ng tarafdan yozadigan bo'lsak, deylik, misol uchun 220.20 va mana ko'radigan bo'lsangiz, hamma aniq sonda yoziladigan amallarni hammasini klaviaturani shu qismidan bemalol bajarishingiz mumkin bo'ladi. Yana qaytaraman, bu narsa uchun o'sha nuqtaga o'zgartirib применить qilganingizdan keyin albatta maxni bir marta o'chirib yoqish kerak bo'ladi. Endi modeling qismida biz, demak, mana shu tomni, ya'ni devorni tom qismini mana bu, demak, obyektimiz bilan, ya'ni profnastil bilan to'g'rilab chiqishimiz kerak. Bittasini olib qolaman, o'zini kopiya qilish ham shart emas, o'zini olib kelib birinchi nuqtalaridan tortib buni kichraytirib olamiz. Mana shu qismiga to'g'rilayman, bu yog'ini quick slice deb kesib tashlasak ham bo'ladi. Endi bularni hammasini belgilab chap tarafga kopiya qilamiz va buni x o'qi bo'yicha mirror qo'yamiz. Va mana buni bekitib turib, ularni hammasini bir-biriga attach qo'yamiz. Kopya olib orqa devorimizga to'g'rilab qo'ydim. Endi mana buni belgilab belgilaganimizdan keyin quick slice yordamida devorni shu qismidan chiziqdan ko'rsatib o'raman bitta va mana bu qismini o'chirib tashlaymiz. Bu yoq tarafini ham kesdim. Ba'zi bir holatlarda quick slice da agar o'sha yo'nalish bo'yicha kesganingizda kesilmasa,
Ya'ni quick slice o'zidan o'zi ishlamay qolsa, bir marta polik o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi. Ana o'shandan keyin bizda quick slice yana ishlab ketadi. O'ng taraf devorimizni ham kaziro qismini to'g'irlab chiqdim burchagini. Endi mana buni pastga kopya qilib, oddiy kopyada buni demak Y o'qi bo'yicha mirror qilamiz va yana devordan qarab turib, aniqroq leftdan qarab turib buni o'sha tom qismiga to'g'irlab qo'yamiz. Qo'yganimizdan keyin endi buni pastki qismini quick slice bilan kesib tashlashim kerak. Endi buni o'zini oddiy kopya qilaman. Burchaga to'g'ri kelish uchun bunga ham x o'qi bo'yicha mirror qo'yamiz buni. Va buni chegarasini, ya'ni tugash chegarasini mana shu garajimizni rigl qismida to'xtatamiz. Va mana bu kirib ketgan qismini ham biz rigl qismida chegarasida to'xtatamiz. Ba'zi bir holatlarda mana shunaqangi demak kazero qismlari shunchaki qoldirib ketiladi. Endi biz buni erinmasdan yasashimizdan maqsad, yana qaytaraman, bizani o'sha eksteryerimizda modeling qismi qanchalik detalli bo'lsa, ya'ni o'sha kichkina detallargacha hammasi e'tibor berib yasalgan bo'lsa, biz render qilayotganimizda xohlagan rakursdan render qilsak ham ana o'sha renderimiz bizda tabiiy ko'rinishni boshlaydi. Shu narsani har doim esda tutishimiz kerak. Endi tepa qismini o'zini olib qoldim. Segmentda eng tepa chiziqlaridan belgilab chiqaman. Ya'ni biz tomni mana bu qismini hozir yasayapmiz. Belgilaganimdan keyin bunga extrude berdim va mana tepa parametrini bunikini ham 0 qilamiz, pastki parametrini 100 deb yozamiz. F4 bilan chizig'ini ko'radigan bo'lsak, bu bizda ko'rinadi. A 130 deb yozib ko'rdim. Buni qo'yib yuborib sal uzoqroqdan mana shu extrude bergan qismini o'zini olib qoldim va aniqroq belgilab oldim. Bunga endi extrude beramiz. Extrude berganimizdan keyin qirikki deb yozdim. Va umumiyda ko'radigan bo'lsak, bizda
devorimizni tom qismini mana shu detallari ham tayyor bo'ldi. Endi bizda sokulimiz demak mana bu joyga kirib qopti. Buni liniyasiga o'tib to'g'rilab olish kerak. Rectangle holatida umumiy kengliklarga tegmasdan turib liniya hosil qilishimiz uchun modifikatordan biz edit spline degan modifikator olamiz va bizda refine degan nuqta qo'shadigan funksiyamiz bor. Ana o'shani olib nuqta qo'shdik va ana shu qismlarini o'chirib yuboramiz va hammasini qo'yib yuborsak, bizda undan keyingi berilgan modifikatorlarni hisoblab o'zi to'g'ri holatga keladi. Tashqi sokul qismini ham ana shu formadan kelib chiqib beramiz. To'rburchak chizaman. Uni spline'ga o'tkazib refine'ni tanlab, mana shu joylariga refine berib chiqamiz. Sweep modifikatorini tanlab shu sokul formasiga buni ham ko'rsatib o'ramiz. Parametrdan mirror qo'yishimiz kerak va devorni tashqi tarafiga to'g'rilab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi yana spline'ga o'tib mana shu qismlarni o'chiraman. Ichki tarafidagi sokulda ham nuqta qo'yishimiz kerak ekan. Edit spline modifikatoriga o'taman. Refine. Ikkita nuqta qo'shib segmenti bilan o'chirdim va bu segmentini o'chirib qo'yib, hammasini qo'yib yuborsam bunga smooth berib yuboraman va oddiy korona materialini berib qo'yamiz. Shift S bilan hamma liniyalarni bekitib turib, umumiyda ko'radigan bo'lsak, bizda devor qismi umumiy mana shu holatga keldi. Endi devorimizni mana shu qismlariga biz yoritish chiroqlarini qo'yishimiz kerak, ya'ni bralarni qo'yib chiqamiz. Va keyingi darsdan mana shu landshaft qismi bilan ishlashni boshlaymiz. Ya'ni bu landshaftimizda bizda o'tlar, daraxtlar, har xil gullar bo'lishi mumkin. Ana o'shalarni demak, ko'rib chiqamiz. Va umumiy binoni o'zida mana shu yopilib qolgan qismi hozir o'zimga ma'qul kelmay turibdi. Balki birinchi qavatni o'zida mana shu arkadan bitta foydalanib binoni umumiy ko'rinishi yana ham chiroyli chiqishi uchun balki mana shu arkadan kichikrog'ini yasab shu joyga joylashtirishimiz mumkin. Buni demak, keyingi darslarda yana bir ko'rib o'tamiz. Faylni saqladim. Fayldan yana bitta kopiya olib qo'yishimiz kerak. Save as. Va bizda mana exterior faylimiz bor. Mana bu plusni bitta bosib yuborsam, o'sha faylni o'zidan bitta alohida
kopya olib beradi. Keyingi darsdan yana davom etamiz.